juma kuni yoki juma tunida tirnog'ini oladigan bo'lsa, Alloh taolo ana shu bandani jasadidan jamiki dardni chiqarib yuboradi degan. Jamiki darddan forig' bo'ladi. Ana shu bandani tanasiga Alloh taolo shifoni kirgizadi deganlar. Hammamiz ham bir haftada bir tirnoq olishimiz bor-ku. Xuddi shuni jumaga to'g'rilab oling, juma kuni to'g'rilab oling. Keyin azizlar, tirnoq olishlikda ham, tirnoq olishlik juma kuni sunnat bo'lsa, tirnoq olishlikda o'zini sunnat ko'rinishi ham bor. Ko'pchiligimiz bilmaymiz. Ko'pchiligimiz qaychini o'sha ko'rsatgani olamizda bir boshdan olaveramiz. Tirnoq olishlikda sunnat ko'rinishi azizlar, o'ng qo'ldan boshlashlik kerak. O'ng qo'ldan boshlab, mana bu ko'rsatkich barmoqdan boshlaymiz, qarang. Shu meni yaqinimdagilar qarab o'rganib olsangiz yaxshi bo'ladi. Mana bu ko'rsatkich barmoqdan boshlaysiz. O'ng qo'lingizni ko'rsatkich barmog'ini birinchi olasiz, keyin o'rta qo'l deymiz, o'rta qo'lni olamiz, keyin mana bu nomsiz barmoq, jimjiloq. Mana to'rov barmoqni oldik, keyin chap qo'limizdan boshlaymiz. Chap qo'limizni jimjilog'i, nomsiz barmoq, o'rta barmoq, ko'rsatkich barmoq, bosh barmoq va oxiri o'ng qo'limizni bosh barmog'i. Tushunarli bo'ldi? Mana atay syomka qilyapmiz, kanallarimizni ham qo'yamiz, xudo xolasa. Ko'rolmaganlar kanaldan ko'raverasizlar. Mana shu tirnoq olishlikda sunnat ko'rinish. Payg'ambar alayhissalatu vassalom shunday ko'rganlar, shunday tirnog'ini olganlar. Bu qo'llarini azizlar, qo'llarini shuni olganlar.